Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha hurmatli O'zbekiston ahli va butun dunyo kuzatuvchilar. Men shaxsan Samarqandlik Farruh Ne'matov Belir kompaniyasining oltin komanda lideri 2021-yil ish boshlab 2022-yil men bir yilda natija qildim komandam bilan, birinchi oilam bilan biznesni boshladim. Albatta meni mehribon onajonim Mansura Gulbahor opa va xolam Zurat Sena bilan birga komanda qurish uchun bel bog'ladik kompaniyada. Bir yilda do'stlar biz shu Beverly kompaniyasini imkoniyat sifatida qabul qilib, sog'lig'imizni tiklab olib va 10 ta inson bilan o'zimni komandam bilan 10 kishi Turkiyaning Antalya shahrida dam olishga boryapmiz do'stlar. Albatta bunun uchun hammalaringizga nasib qilsin, komandangiz bilan birga uchish. Keyingi safar xudo xolasa komandamda naqd 50 ta insonni Dubai shahrida sayohatlarga va 50 ta shogirdlarimni Maldiv sayohatlariga olib chiqishga orzu qilib turibman. Do'stlar, hammalaringizda mana shunaqa kunlar ashshena nasib qilsin. Beverlida orzular ro'yobga chiqish shart.